onasining vafotidan keyin biz er-xotin ishlaymiz. Sizga qaray olmaymiz degan vaj bilan 80 yoshli otasini qariyalar uyiga joylashtirgan o'g'il gohida uni ko'rgani kelib turardi. O'g'li tug'ilganida ota 40 yoshda edi. Avvalgi bolalari yashab qolmagan. Shu o'g'lini qurbonliklar so'yib, ustida joni titrab o'stirgandi. Yakka yolg'iz farzandi bo'lgani uchun uni asrab avaylab katta qilgandilar. Bir kuni o'g'ilga qariyalar uydan qo'ng'iroq bo'ldi. Otang og'ir xasta, umrining so'nggi kunlarini yashayapti. Seni ko'rmoqchi dedilar. O'g'il otasini ko'rgani borganida ota og'ir-og'ir nafas olardi. Otasining qo'lidan ushlab, siz uchun biron nima qila olamanmi? Ko'nglingiz nima tusayapti? Deb so'radi. Ota so'nik nigohlari bilan o'g'lining ko'zlariga qarab, inqillagan tovushda, endi juda kech bo'ldi. Lekin xohlasang juda ko'p narsa qilishing mumkin edi. Kechalari ovqat yetmagani uchun och yotdim, deya davom etdi bemor. Havo sovutkichini yoqmadilar. Issiqda behol bo'ldim. Muzlatkichim yo'q edi. Bir piyola sovuq suv icha olmadim. Siqilganimda toza havoda sayr qildiradigan kishim yo'q edi. Tagimni hul qilib qo'yganimda tarsaki tushirdilar. Bir oyda bir marta cho'miltirdilar. Kirdan badanimda yaralar toshib ketdi. Menga qilingan bu qo'polliklarni orqasida kishisi borlarga qilishmadi. Ularga qaraydigan, g'amxo'rlik qiladigan odamlari bor edi. Mening hech kimim yo'q edi. Bilasanmi nima? Hammasidan ham mehrga zorlik og'rintirdi. Sen tark qilinganlik nimaligini bilasanmi, o'g'lim? Tark qilinish o'lmasdan turib qabrga qo'yilishdir. Buni hech qachon unutma. Xullas, endi hammasi uchun juda kech va men uchun biron nima qilishga imkoning qolmadi. Men hamma narsaga ko'nikdim, lekin sening sog'inchingga ko'nika olmadim. Ota shunday dedi va so'nik ko'zlaridan ikki tomchi yosh dumalab yuziga tushdi. O'g'il toshday qotib qolgandi. Nega bularni endi aytyapsiz? Nega avvalroq aytmadingiz dedi. Qanday aytaman? Dedi ota. Sen meni hayxotday uyingning bir burchagiga sig'dirmay, bu yerga loyiq ko'rding. Seni bezovta qilishni xohlamadim, o'g'lim. Men uchun endi juda kech bo'ldi. Aslida men sendan xavotirdaman. Sen uchun qayg'udaman. Qariganingda bolalaring seni bu yerga tashlab ketsa, men chidagan narsalarga sening toqating yetmaydi. Unutma, o'g'lim. Nima bersang, shuni olasan. Ota shularni aytib ko'zlarini manguga yumdi. Ayon ediki, bu suhbat ota boyaqishining so'nggi madorini ham quritgandi. Bir soatdan keyin o'g'lining qo'llaridan mahkam tutgan qo'llari jonsiz sirg'alib tushdi. Ota yurak bag'ri o'rtanib bu dunyoni tark etdi. Alloh har birimizga xayrli, solih va vafodor farzandlar nasib etsin. Amin.